Assalomu alaykum, do'stlarim. Serobodda anorni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa dahshat qilgan borki, qog'ozga olgan. Mana ko'ryapsizlarmi? Anormisan, anor bo'lganda, lekin shunchalar zo'r bo'lgan, ko'z tegmasin. Dehqonon foyda qilsin, dehqonon pul qilsin. Anorni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa вообще klassni bo'lgan. Mana bu tomon hali qog'ozga olinmabdi, naryoqda qizlar qog'ozga olib kelayotgan ekan. Odamni ko'rsa ko'zi quvonadigan bo'lgan. Anormisan, anor bo'lganda. Shunaqa zo'r bo'lgan borki, вообще dahshat. Anorni ko'ryapsizlarmi? Ketgan polya. Biz desa mashin bilan tarvuz olgani kelgan edik. Tarvuz olib qaytyapmiz, anor bor ekan, bitta video qildikda. Video uchun bitta like bosib qo'yinglar do'stlar.